Toshkentdan Moskvaga mana metro Kotelnikiga avtobusimiz yetib keldi. Aka ukalar, kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekranda ishonchli nomerlar qoldiramiz, aka ukalar. Hozir bitta bitta odamlarni ham suhbatga tortamiz, ko'rasizlar. Mana, aka ukalar, прямой jaydari videoda olyapmiz. Mana, aka ukalar, odamlar o'sha bagajlar бесплатный, золотой koronadan qarzi bor, загран pasportini yo'qotib, ko'k pasport bilan qolganlarni ham chiroyli qilib olib ketamiz, aka ukalar. Mana avtobusni четкий qilib, hozir salonlarini ham обзор qilib beraman. Mana, aka ukalar, bitta bittadan layk turinglar. Arzon narxlarda, aka ukalar, 4000 rubldan biz bilan bog'lansanglar. YouTubeda ham bo'lar bo'lmas videolar ko'payib ketgan, aka ukalar. Ishonchli nomerlarni ekranga qoldiramiz. Mana sumkalar yuklanyapti, chiqilaveradi aloqaga, aka ukalar. Чётко hamma. Mayli, akajon, mana oq yo'lana, xudo xohlasa, vatandoshlar. Ichki holatlarni ko'rsatib o'tamiz. Qalay, aka, avtobus yaxshimi? O'zbekistondan keldingizmi? Ketyapsiz? Ketilyapti. Mana, aka ukalar, четкий, идеальный. Nima deysiz, aka, совет berasizmi? Avtobusga qulayliklari yaxshimi? Nechi pul berdingiz yo'l puli? Aytavering to'g'risini, aka. 6000 rubl. Mana ko'ryapsizlar, akalar. Telefon qilaverasizlar bemalol. Чётко avtobuslar bizda bo'ladi, nomerlar ishonchli nomerlar, tanlovda adashib qolmanglar, do'stlar. Chiqaverasizlar. Siz nechi pul berdingiz, aka? 6000. Mana, aka ukalar, biz bilan bog'lanaverasizlar. Biz bilan bog'lansanglar, цена sida farqi bor, aka ukalar. Mana ketilyapti akalarimiz ham. Qayerdansiz, aka? Andijondan. Чёткий mi avtobus? Nima deysiz, совет berasizmi ketadiganlarga? Beraman. Bormikan haqiqatdan shu avtobus? Mana chiqaverasizlar, aka ukalar, aloqaga. Keling, aka, men tushib olay. Chiqaverasizlarmi? Hozir bagajlarni ham обзор qilib beraman. Mana, aka ukalar. Qalay, aka, tojikcha bitta ayting. Ha? Совет ber. Maydondan Tojikiston ba pesh tamom. Bo'l. Chiqaverasizlar, mana, aka ukalar. Akamiz ham akalar, mana shu yerda mana. Akalar, avtovokzaldamiz, ekranlar ishonchli raqamlarni qo'yamiz. Tirs tirs uringlar hamma yoqlar. Mana Цена sida разница si bor. Разница si bor ozgina. Biz bilan bog'laninglar, aka Bog'lansanglar uka. aytamiz. 500 so'm, 1000 so'm yo Farqi tushadi, bor. yo ko'tariladi. Ha, ana, aka ukalar, ishonchli nomerlar qoldiramiz. Behijolat biz bilan bog'lanib ketsanglar bo'laveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. YouTube tarmog'iga mana прямой videoni joylayapmiz, aka ukalar. Ekranga ishonchli nomerlar qoldiramiz mana. Holatlari четкий. Yuklanyapti. Solinib ketilyapti, mana, aka ukalar. Chiqarib o'taverasiz, odam olgan ishtorga. Assalomu alaykum. Mana Toshkentdan Moskvaga через Orenburg dedik. Endi mana Moskva shahridan Toshkent shahriga. Bizda bovurlarimizdan, tuganlardan bemalol kelib ketsanglar bo'ladi. Moskva shahridan Toshkentga, Bishkekka, Shimkentga reyslarimiz bor. Bemalol kelib.